Assalomu alaykum, hurmatli shov-shuv uz kanali obunachilari. Bugungi videoda biz sizlarga foydali bo'lgan xizmat turini taklif qilamiz. Agar siz uyingizda zamonaviy sifatli zinalar bo'lishini xohlasangiz, ushbu video aynan siz uchun. Ustalar Namangan shahridan, lekin butun O'zbekiston bo'ylab ishlashadi. Ustalarimizning YouTube kanallari bor. Qiziqadiganlar, shogird tushadiganlar, marhamat, Billur Zina kanaliga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Zinalar chiroyli, siz istagan dizaynda tayyorlab beriladi. Narxlari ham juda arzon. Qo'shimcha va tafsil ma'lumotlarni quyidagi telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Bu navbatdagi zinamiz uchun shaharda qilayotganimiz figuralarga bitta. Inshaalloh. Xo'p, ikkinchisini ham boshlandi bugunda. Bunisi esa oddiy bunisi bitgan Namanganda shaharda qolgan ishimiz zinamiz bitgan holatda oddiyroq bitgan holatda endi bitdi avvalgi bo'lib tushgan urini bo'lib O'sha zinani tagiga uniga qoqqon uzunligi 2 metr qilib sutradigan ombor qilib balandligi 190 derajada. Hozir butun qurilish jarayoni. Qolgan ovozlari bosh roldada. Qotgan ishlarimiz sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib like bosib qolishingizni so'rab qolamiz. Inshaalloh xudo xohlasa tez orada bu fontan basseyni buzib tashlab boshqacha fasonlagisini qilamiz. Bu yerda yana qilib olishlarimizdan bitta, ikkita, beshta fasad zinasi bor bu yerda. Zelenniy zonasini qilamiz, landshaftlarni qilamiz, xudo xohlasa. Opisaniyada telefon nomerimizni yozib qoldiraman. Qanaqadir sizlarni qiziqtirgan savolingiz, murojaatingiz bo'lsa, telefon nomerimizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat hamdan.